Aka, assalomu alaykum. Bitta savol bersam maylimi? Mayli. Qaynotangizni kontaktingizga nima zarang qilgansiz? Papa qaynota. Yana bitta savolim bor. Agar Arziqulov Instagram sahifamga obuna bo'lgan bo'lsangiz, hamma jarimalaringizni to'lab beraman. Rohatingizdagi. Arziqulovga a'zo bo'lgan bo'lishim kerak. Hamma ko'raylikchi. Rohatingizda nechta jarimangiz bor o'zi? E, bo'mbo'shmi? Yo'q, qo'yib. To'layverar ekansizda vaqtida. Yo'q, menda jarima uncha Молодцы, tushavermayman. молодцы. Молодцы. Oxirgi jarimam 24-yil aprel oyi. Yer yuzidagi eng tartibli haydovchisizmi siz deyman, ha? Gap Albatta, yo'q. Qani albatta. menga obuna bo'lgan bo'lsangiz, bo'lmasa bitta sovg'a berib ketamiz sizga. Arziqulov mana o'zi ham turibdi, manda. Vo, gap yo'q. Sizga bitta zo'r sovg'am bor. Rahmat. Mana, ta-da-da-dam. O'zingizga o'xshagan O'xshagan ekan. ekan, albatta o'zimga o'xshagan Umringiz ekan. sog' bo'lsin, aka. Rahmat sizga. Jarimalarni vaqtida to'layvering, obuna bo'lganingiz uchun rahmat. Sizlar ham obuna bo'lib qo'yinglar.